Assalomu alaykum aziz va hurmatli o'quvchilar. Bizga mana bugun juda katta mehmon desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Mana bugungi kunda dunyo bo'ylab mana shunday o'zini ko'ryapsiz, oddiygina velosiped namasida ikki oyoqli otlarida butun dunyoni kezib kelgan inson bilan tanishish istagida mana shu yerga yig'ilyapmiz. Hurmatli o'quvchilar, Xursandbek aka Sherif bo'ladilar. Rahmat. Assalomu alaykum hurmatli aziz mustaqil O'zbekistonimizning kelajak yoshlari, yigitlar va qizlar. Avvalambor men bir maqsad bilan yo'lga chiqqanman. Butun O'zbekistonimni, davlatimni bayrog'i bilan qanotimda mana shundoq ustozlarni olib, sizlarni olib buyuk ipak yo'lini bosib o'tgan O'zbekiston qahramoniman. Men o'sha Amir Temur bobom bosib o'tgan izlardan kitoblarini o'qib, nahotki O'zbekistondan biror inson chiqmasa, uzoq mashaqqatli yo'llarni bosadi. Faqat xorijliklardan kelaveradimi? Yo'q. Men ham aynan mana bu ustozimiz hozirgina davron ochib berdilar, shu dargohni boshqarar ekan, kelajakda shu ustoz ham sizlarni ko'zlaydi. Shu maktabdan bir inson chiqsa, xoh san'atkor bo'lsin, xoh u sportchi bo'lsin, baribir shu maktabdan chiqqan deb hurmat bilan tilga olishadi. Mehr ilmin ulashgan ahli ustoz muallim, chekib ranju mashaqqat topgan e'zoz muallim, shogird boshin silagan, sog'lik omad tilagan, fan ko'kida o'rgatgan hayotxondir muallim. Bu sizga. Assalomu alaykum o'quvchilar. Men 1-chi maktabning 4-chi A sinf o'quvchisi Sherali'yev Madina. Bu bobomga savolim bor edi. Nima uchun qo'shiqchilikdan va san'atdan aynan nima uchun sportga o'tib ketdingiz? Voy, asal qizim ey. Hozir masalaga shunday javob beraman, asal qizim. Yaxshilab tinglang. Har zamon yetdim. Ustozingiz aytgandek, menda iroda, sabr toqat bilan kasallikni yengdim. Yurak kasallikni men velosiped orqali yengdim. Men qo'shiqchilik tashaganim yo'q. Assalomu alaykum. Men 31-chi maktabning 9-chi B sinf o'quvchisi Qodirova Nilufar bo'laman. Sizga savolimiz: siz boshqa millat kuylarini maromga yetkazib kuylaysiz deb barchamiz eshitganmiz. O'sha kuylardan bizga parcha ijro etib bera olsangiz. Hop. Shuning uchun asal qizimni mana bu yerga hol qo'yamanda. Raj Kapurni tilga olgan. Xafa bo'lmaysiz endi. Janob 420 filmidan Mera Jutta Hey Japani. Ye patlun inglistani sarpelal topi rusi fir bidil hey hindustani. Men yurgan dunyo hindu bolasiman. Oyoyolan yurganimda yapon botinkalarini yelkamga osib rus shlyapalarini taqqanimda. Mera jutta hey Japani ye patlun inglistani sarpelal topi rusi fir bidil hey hindustani. Vardi chayne hamse yanche se ik darya tupan Sar pe lal to pirush Phir bhi dil hi hindustani Tera jutta hai japani Yeah, buna kasın kutlu geldi. Yeah, buna rahmat. Senariyada chiqib ketaman. Hammasiga mana bu bola sababchi. Mani yoshligini eslatib yubor. Otingiz nima? Shahriyor. Shahriyor. Qara, elastichniy bola. Shundoq akrobatik. Mening aziz go'zal yurtim, go'zalsan juda ham. Muncha chiroylisan, o'zimning aziz vatanim. Bir ülke var dünyada bir ana
gendir, dostondur bor hamamız, boşlamız. Ona halkım, can tanım benim. Hamızlar, Uzbekistan vatanım benim. Mengü yoruk, meskenim benim. Uzbekistan vatanım benim. Uzbekistan vatanım benim. Uzbekistan vatanım benim. Çöpan yürüptü bana karen çöpan ana. Çöpan, Ayhan ile bekli misin? Ya aferin. Karşı çeliler. Yanda Zabarvat ile Paktakar'da fidayı, foto korrespondent muhbiri, Suankul Akege Rahmet. Bir de karşı ekin abi değiller. Bütün kumurunu, Karab Rasim'i babamızın tarihinden başlayıp, hazır ki günde, o'zini mehnatini taqdim etib kelmoqda. Xayrlashamiz. Xo'p. Aziz o'quvchilar, uchrashuv yoqdimi? Ha! Bir ovozdan xursandligiga nima deymiz? Ha! Ha! Vatanni sevmagan inson jahon